Tushda kafan ko'rishning ta'birlari. Tushda inson o'lik yoki tirik uchun kafan bichganini ko'rsa, kafan bichilgan kishi tanish bo'lsa, o'sha kishidan unga ziyon yetishiga ishora bo'ladi. Agarda tushida inson tanish bir murdani kafanlaganini ko'rsa, dunyoda o'sha odamning izidan yurishiga intilishini bildiradi. Kimki tushida murdaning kafanini yirtib yuborganini ko'rsa, tush ko'ruvchi, talib ilm, dono fikrlarni aytuvchi bo'lsa, demak unga boylik keladi va harom mol yig'ishga ishora bo'ladi. Tushda murdalarni kafanlab, bir joydan ikkinchi joyga olib borganini ko'rsa, harom mol unga oqib kelishini bildiradi. Bordiyu tush ko'ruvchi yomon odam bo'lsa, munofiq va chaqimchi ekaniga, odamlar uchun yolg'on guvohlik beruvchilikka ishora bo'ladi.